Salom do'stlar, sizlar bilan UzAndroid. Bugun biz sizlarga juda ham qiziqarli va kerakli bo'lgan programmalardan yana birini ko'rsatib o'tamiz. Ushbu programmani siz bizning veb-saytimiz UzAndroid.uz saytidan yuklab olishingiz mumkin. Video tagida ssilkasini qoldiraman. O'sha yerdan o'tib bemalol yuklab olishlaringiz mumkin bo'ladi. Aziz do'stlar, ushbu programma sizning telefoningizga juda ham kerakli programmalardan biri. Hozir sizlar bilan birgalikda ushbu programmani ko'rib chiqamiz. Xo'sh, programmani ochamiz. Programma ochganimizdan so'ng mana shunaqa bo'limlari chiqib keladi. Ushbu programma Play Marketda 12 dollar tashkil etadi. Barchalaringizga ma'lum, pullik programmalar juda ham sifatli va ishonchli programmalardan biri. Siz ushbu programmani boya aytganimdek bizning veb-saytimizdan bepul yuklab olishlaringiz mumkin bo'ladi. Qani unda programmani ko'rib chiqamiz. Xo'sh, birinchi bo'lib multi bosterini bosishimiz kerak bo'ladi va OK tugmasini bosamiz va bu yerdan mana pastki qismidan ushbu programmani qo'shib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Ya'niki, xo'sh, bu yerdan Mana shu knopkani qo'shib qo'yishimiz kerak. Razrishet beramiz. Mana biroz vaqt kutib turamiz. Ushbu telefon hozir tekshirishni boshladi. Ya'niki, bu programma sizning telefoningizdagi har xil chiqindilardan tozalaydi. Ya'niki, telefoningiz tez pamyatga to'lib qolishi mumkin va ushbu telefon siz programma sizning telefoningizni tezkor ishlash sur'atini oshiradi. Bundan tashqari barcha programmalarni ko'rib chiqadi, o'zi bittalab tekshirib chiqadi. Mana ko'rib turganlaringizdek, pastki qismida hamma programmani tekshirib chiqmoqda. Aziz do'stlar, hozir ushbu programmamiz mana barchasini o'z joy-joyiga qo'ydi. Ikkinchi bo'limni ko'ramiz, cleaner, ya'niki tozalash bo'limi. Bu yerdan ham clean tugmasini bosamiz va biz biroz vaqt kutib turishimiz kerak bo'ladi. Mana bu yerdan ham cleanni qo'shib qo'yishimiz kerak ekan. Mana booster tugmasini qo'shib qo'yamiz. Nazat qilamiz. Xo'sh, mana tekshirish boshlandi. Aziz do'stlar, mana pastki qismida ko'rib turganlaringizdek, xo'sh, bizda 3 GB u 850 MB xo'sh chiqindilarimiz bor ekan. Tozalashni bosamiz va biroz vaqt kutib turishimiz kerak bo'ladi. Aziz do'stlar, ushbu programma juda ham kerakli. Sizning telefoningiz xo'sh ko'p qotib qolsa yoki boshqa birorta shunga o'xshash sabablari bo'ladigan bo'lsa, mana shu programmadan foydalanishingiz mumkin bo'ladi. Mana azizlar, hozir ushbu tozalash knopkasi ham ishladi va bundan tashqari yana bir qancha qo'shimcha qulayliklari bor. Siz bemalol ushbu programmadan foydalanishingiz mumkin. Aziz do'stlar, ushbu programmani boya aytganimdek, bizning veb-saytimiz UzAndroid.uz saytidan yuklab olishingiz mumkin. Video tagida ssilkasini qoldiraman. O'sha yerdan o'tib bemalol yuklab olishlaringiz mumkin bo'ladi. Aziz do'stlar, ko'pchilik tushunmagani sababli programmani qanday qilib yuklash mumkinligini ko'rsatib o'taman. Mana bu videoni tagidagi nuqtachani bosamiz va bu yerda mana skachat programma deb yozilgan o'shani to'g'risidagi yozuv, kuk yozuvini ustiga bosish orqali biz ushbu programmani skachat qilib olishimiz mumkin. Google Chrome ni tanlaymiz bu yerdan yoki boshqa birorta brauzerni tanlab, xo'sh, saytga o'tgandan so'ng bu ushbu saytdan bemalol yuklab olishlarimiz mumkin bo'ladi. Aziz do'stlar, UzAndroid kanalining videolari sizlarga yoqdi degan umiddamiz. UzAndroid kanalining videolariga like bosing, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.